Так, assalomu alaykum. Jigar, bugun 11 fevral baliq ovga chiqdik. Qalmoqda sazan ovi bo'lyapti ekan. Oxin Boboyevdan kelish. Bu taraf O'rmonbek. O'rmonbekdan kelaverish baliqchidan. Masjidga o'rtada svetofor bor, bilsalaring. Varashilib birinchi brigadmi? Shetga baliq tashlashibdi. Pullik ekan, bitta qarmoq 25 ming ekan. Kelaverasizlar, yotavermang. Давай, ko'rishamiz. Eh, hamma masjidda ekan u. Bitta biz yo'q ekanmiz, xolos. Молодец. Mana kelganimizga yarim 15 minut bo'ldi, уже 3 kiloligini olishdi. Ko'rsatib qo'ying qilib. Mana. Va tren chiqdi ikkinchisi. Aka, to'xtab turing, hozir bitta rasmga olaylik. 3 kiloligi. Yo'q ekan umi.